الظاهر الباطن، ظاهر اشكار، الباطن مخفي. مناص الله سبحانه وتعالى نهاية درجة اشكار ذاته اذنين حما يردكن نرسلر الله سبحانه وتعالى دلالت كلاديان علامتر. بو دلالت كلوچي بلغلر حمس اللهمين borligiga, aniq borligiga dalolat qiladi. Bu dalolat qiluvchi narsalar bilan Alloh subhanahu va taolo oshkor zotdir. Al-batin shuncha dalolat qiluvchi narsalar bo'lishligiga qaramasdan Alloh subhanahu va taolo o'zini zotini ko'radigan ko'zni dunyoda yaratmadi. Bandalardan maxfi ko'rinmaydi. Yer yuzida Alloh subhanahu va taoloning zotini ko'radigan ko'zni yaratmadi. Oxiratda Alloh subhanahu va taolo o'zining do'stlariga jamolini ko'rsatadi. Razaqanallohu taolo. Vujuhun yawma idin nazratun ila robbiha nazira. Ko'zlarining tarbiyat kunandalariga qarab turgan chiroyli yuzlar deb Alloh subhanahu va taolo yod qilgan. Alloh o'zini jamolini ko'rsatishlikni nasib qilsin. Banda Allohning az-zohir sifatini bilgandan keyin Allohga dalolat qiluvchi belgilarni hammasini tafakkur qilib yashamoqligi kerak. Al-batin sifatini bilgandan keyin yer yuzida ko'radigan ko'z yo'q ekanligini bilib oxiratda Alloh subhanahu va taoloning jamolini ko'rishlikni Allohdan so'rab yurishlik kerak. Mana Musa alayhissalom Alloh subhanahu va taologa jamolini ko'rsatishlikni so'ragan vaqtda Alloh subhanahu va taolo tarafidan lan taroni, hargiz meni ko'ra olmaysan degan xitobni eshitdi. ولكن انظر الى الجبل فان استقر مكانه فسوف تراني. لكن tog'ga qara, agar tog'ga Alloh subhanahu va taolo aytayaptiki tajalli qildi, shu tajalliyimni ko'tarishlikka chiday olsa tog' ko'rasan dedi. Falamma tajalla robbuhu lil jabal ja'alahu dakkan wa kharra musa sa'ita. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. الله سبحانه وتعالى طاقة تجليك لده طاق مايدة بولب كتة. موسى عليه السلام بيهوش بولب يقلده. إزدرقه كي قلت دنكين الله سبحانه وتعالى دن طاقة ده يوب بولجن نرسنه سورة قلت لكين استغفار ايتلار. سنه ko'radigan ko'z dunyoda yo'qligiga iymon keltirib ishonuvchilarning birinchisiman dedilar. Bismillahir rohmanir rohim. Huvallohu allazi la ilaha illahu ar-rahman ar-rahim al-malik al-quddus as-salam al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar al-khaliq al-mutakabbir al-khaliq البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المطيب الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي
المنيت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن 76 تا بولدی. بسم الله الرحمن الرحيم ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها güzel yaxşı nomlar Alloh subhanahu va taoloning o'ziga xos shu asmoul husno bilan duo qilinglar dedilar. Duo ijobat bo'ladi inshaalloh. Alloh subhanahu va taolo gunohlarimizni mag'firat qilsin, ibodatlarimizni qabul qilsin, riyo sum'alardan saqlasin. Alloh subhanahu va taolo dinni tanimasdan qarshilik qilayotganlarga o'zi dinni haqiqatini bildirsin. يا إذي كفاية قلسنا اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين الله أكبر الله أكبر